Уважаемые дамы и господа, Bobur rikoshonasidanmiz. Правда qanaqa? Budushiy. O'zbekistonda, по-моему, bu narsa mumkin emas o'ynash. Otsangiz, prям tesa ko'ka radio kiritiladi. Po puti sizlarga sekretamiga o'tib ketaman. Pokerdagi Royal Flash mashg'ul bilan любой odamni yutsa bo'ladi. Давайте mana videomni bersak. Boburning soatini tuzatadigan usta topolmadik. Qani endi bersangiz, men fokus qilib tuzatib beraman. Nimaga Gambitda hech qachon qiz yo'q? WhatsApp hammaga. Sizlar Gambit YouTube kanalidasizlar. Teaserni ko'rgan bo'lsangiz, tushungan bo'lishinglar kerak. Bugun biz Boburello bilan bir kunni o'tkazamiz. Yangi rubrika qilganman, Star Stunned, ya'ni yulduz hayratda. Bir kun mana shu O'zbekistondagi, butun dunyodagi yulduzlar bilan kunimizni o'tkazib, ularni hayratlantiramiz. Bu yangi rubrika. Shuning uchun har doimgi gap. Podpiskaga statishga like kalla qo'yamiz, videoni davomini ko'ramiz. Bolalar, yil oxirigacha endi kattaroq gapirish kerak. Tog'a ko'zlasang, adirga chiqasan, oyga ko'zlasang, toqqa chiqasan deyishgan. $1 million bo'lishimiz kerak. Da, yil oxirigacha podpiskani bosib qo'yinglar. Biz bo'lmasa Bobur mahallasidamiz, uyiga chiqamiz, bir kunlik hayot qanaqa o'tishini ko'rsatib, orada fokuslar bilan hayron qoldiramiz. Pagnali. Уважаемые дамы и господа, Bobur rikoshonasidanmiz. Чистый пацанский vibe. Точно. O'zi uchun sharoit qo'ygan, hozir full komfortda etib chiqaman sizlarga, nima qilgan, nimaga qilgan, ungacha ozgina Bobur bilan gaplashamiz. Jigar, WhatsApp. Yaxshimisiz? You are my sunshine, my only sunshine. Nastroy chotki, video chotki bo'ladi. Mana shu videodan keyin 30 ming obunachini xohlayapman. Gambit kanalida. 30 ming уже ertaga bo'lamiz, по-моему. Дай bog. Xo'p, bu kim uyi? Nima qilib turibsiz? Bu arendniy uy. Bu yerda turaman, bitta o'zim turaman. Oldin mana shu montaj, syomka hammasi bo'lgan, maktab savollari mana shu olingan, hammasi. Ijod mana shu bo'ladi. Legendarniy videolar hammasi shu yerda. Da. Editga ketadigan videolar hammasi shu yerda. Da, edit yaxshi ko'raman. Xo'p, men bitta kompyuter ko'ryapman. Tak. Montajni o'zingiz qilasizmi shu yerda? Короче, birinchi videolarimni o'zim qilardim, tako uchib ketishdan oldin. Uzr, dunyo uchib ketishdan dedim-da. Tushundingizmi? Uchib ketish. Ko'tarish, zvezda. Da. Короче, batut 24 soat batutda qolganimizdan oldin hammasini o'zim qilardim, потом soqqa bo'ldi, montajyor. Soqqa bo'ldi degani, как bu reklama paydo bo'ldi. Da. Yaxshi, plus soqqa bosilyapti. Ну так, 0 deyishimiz biz hozir. Minusga почти minus. Почти minus. Nechta odam videoingizni oladi va nechta odam montaj qiladi? Ikkita montajyor, ikkita operator, dizayner ishi bor. Dizayner. Da, misol uchun hozir bizda ko'p YouTube rivojlanmagan, ko'pchilik nechta pul rasxod qilishini bilmaydi bunga. Da, patsani, bitta video minimum $200. Реально. Qarang, video olish uchun $100 ketadi, tushundingizmi? Tam kamera, operatorlar ovqatlantirish kerak ularni syomkadan keyin. A potom montaj yana $100. Tushunarli, $200. Menga unaqa qaramayapti. Biz esa har 3 kun video chiqarishga harakat qilamiz, поэтому это boshqacha masshtabda ish, tushunasizmi? Tushunarli. O'tash g'alati qarading lekin. No, okey, xo'p. Planlar qanaqa? Budushiyda. 100 ming qilish, 100 mingdan keyin Instagramni 50 ming qilish, Instagramda kontentni bosishga menga ko'proq, chunki YouTube'da axvat bor, lekin uni Instagramga tortish kerak, tushunasizmi? Tushunarli. Instagramda qanchasi hozir? 23. 23 mingta. Pastga silga qilib qo'yaman, kirib o'tsangiz bo'ladi. YouTube'da qanchasi? 75. 75. Это нормально уже. YouTube'dagi 100 ming, почти Instagram'dagi million degani-da, to'g'rimi? Ну, не прям million emas, ну 300 ming, 400 ming dedi. Nimaga qarang, eshitganman, что YouTube'ingizda 1 million bo'lsa, Instagram'da 10 milliondan yaxshi. Agar buni kamaytiradigan bo'lsak, 100 mingtaga 1 million dedi. Ну да, но meni fikrim bo'yicha prям 1 million desa bo'lmaydi agar 100 ming bo'lsa menda YouTube'imda. No 300-400 ming desa bo'ladi, примерно deyapman-da. Unda, tushunarli. Endi baribir YouTube'da ko'rishlar soni vaqti ko'p bo'ladi-yu. Da, odamlar o'tirishda. Birinchi 20 minut siz odamni bitta odam 20 minut ko'rib o'tiribdi sizni. Uni kallasida qanchalik qolib ketasiz? Chim 20 sekund Reels'da. Tushunasizmi? Da, YouTube hammaga emas, menimcha bu YouTube'ni eblaganlar ishla olgan. Nima degani mana shu men? Tipa hammasi Xudoni yordam bilan. Ya'ni menimcha Это типа... Bilmayman qanaqa tushuntirib berishni, типа просто четкий ko'rinadi bo'ldi. Bayba, endi trendlar bo'ladi, hamma o'zi bilmagan holatda qiladigan dvijlari bo'ladi, menimcha shu o'zi kerak. Короче, bitta kishini obzor qilib beraman sizga, qarang mana. Bu yerda svet yonadigan narsa, shuni yondirib yuboraman sizga. Bam, nima bunaqa deb o'ylaysiz?
Chunki men poker o'ynashni yaxshi ko'raman. Sizni ham chaqirmoqchiman pokerga. Просто o'ynaymiz. Shu pulga o'ynamaymiz biz, pulga o'ynamaymiz. Pulga emas, просто tak. Da, просто fishka bor-da bizda. Fishka ko'rsataymi? Oh, poker fishkalarimi? Brat, menda hamma narsa bor pokerda, qarang. Bu taxlanmagan narsa. Qarang. Mana qiladi, filmlarda ochiladi-yu. Qaranglar. Voy. Mana shunaqa poker bilan, mana shunaqa fishkalar bilan o'ynaymiz. Naоборот qo'yganman ekan, to'xtangchi. Nичего себе. Men bu poker tangalarini kinolarda ko'rganman. O'zbekistonda tamom bu narsa mumkin emas o'ynash. Не, mumkin, brat, это как шахматы, типа просто o'yin. Все понял. Demak, Это magazinda sotiladi. ommaviy o'ynash mumkin emas ekan. Да. Это magazinda sotiladi, типа, и mashina bor necha pul turadi deb o'ylaysiz? 100 bormi? 100 dollar, 200 dollar? 200 dollarmi narxi? Da. 650 dollar. Nima kayf 650 dollarga olib, bundan hech qanaqa pul ishlamasa. Вот, Gambit есть. Suzishga qo'yib qo'ysanglar, Gambit qilib beradi sizni. Hoppa. Royal Flashlardan. Qarang, hop. Bundan tashqari menda yana tipo o'ynash uchun, aura bo'lishi uchun именно shu stolga mos keladigan qarang. Oo! Tushundingizmi? Bam qilib o'ynaymiz. Bitta men yetmayotgan ekanman. Siz ofisingizga. 100%. O'tirib olib, "Здравствуйте, дамы и господа, сегодня мы играем с вами в покер." deb kartalarni ochib. Qarang, mani kartamda fokus ko'rsata olasizmi? Да, конечно. Albatta. Ой, да, вот. Plastikskiy karta bu. Bicycle standartdagi emas-da bu. Чисто plastik karta. Buni otib, odamni shikastlasa bo'ladi aytgancha. Shikastlasa nima? Да, Покалечисizmi? Otsangiz, прям tegsa, ko'karadi-yu yirtiladi. To'g'ri otsa. Да. Voy. Вообще непрослушные карты. Вот. Minus avro. Pokerda men suzishni ko'rsataman. Moment keldi. Tak. Birinchi siz ko'rsatmoqchi bo'ldim men sizga. Короче, bu historiya qachon boshlangan? Bitta brat meni oldimga kelganda, "Davay, men senga suzishni o'rgataman" degan. Bu eski o'sha paytlarda, что meni kartojnikligimni bilib, uning uchun 4 ta tuzni oldinga chiqarib olasan degan. Например, kolodani ichidan, по пути sizlarga sekretdan aytib o'tib ketaman. Xo'p, 4 ta tuzni kolodani ichidan qidiramiz. 4 ta tuzni chiqarib olamiz. Undan keyin brat aytishi bo'yicha tuzlarni tagiga qo'yish kerak. Tushunishim bo'yicha. Tuzlarni tagiga qo'yasan-da, например, 5 kishi o'ynayotgan bo'lsa, 5 kishiga suzasan. Например, 1 2 3 4 и 5-inchisi o'zingsan. O'zing kelgan paytda kolodani tagidan olasan debdi. Boyga taxlangan tuzlarni. Вот прям tez olsang ko'rinmaydi deb menga unaqa o'rgatyapti. И также yana shunaqa davom etiladi. 2 3 4 o'zingga kelganda kolodani tagidan tushirasan. И также mana shunaqa 5 ta karta suziladi, например. 3-karta o'ziga, 4-karta ketyapti. Ularga farqi yo'q nima suzayotganing. 4 ta karta suzding, farqi yo'q. Oxirisini suzib olsang, seni qo'lingda shunda 4 ta tuz bo'ladi debdi. Men qarayapman, yaxshi, молодец, brat, zo'r. No, endi men sizga gambit usulini ko'rsataman dedim. Например, 4 ta tuzni orasiga tiqoramiz. Bizga hech qanaqa podgotovka kerak emas. Kartalarni o'rtasiga yoqib boraman. Вот, hammasi orasiga ketdi. Ko'rishingiz mumkin o'zingizlar uchun tuzlar orasida. Agar ko'ringan bo'lsa. Ana endi 5 kishiga suzishni boshlayman. 1 2 3 4 5. 1 Da, endi o'ziga sal boshqacharoq suzatib deb o'ylayotgan bo'lishingiz mumkin. No, bo'lishi mumkin. Endi bu meni stilim. Menimcha hammaga 5 tadan bo'ldi. И sekin-sekin ochib ko'rsatamiz qolganlarning kartasini. Например, bu yerda почти что hech narsa yo'q. Bu bitta tuz, bitta tuz tak. Voy, bitta tuz ham botga o'tib ketgan. И 3-tuz ham botdi. И brat aytayapti menda, agar 3 ta tuzni ularga berib qo'ygan bo'lsang, seni kolodangda nerealniy bo'lishi mumkin emas. 8 ta tuz bormi? 4 ta tuz o'zingda bo'lsa, 3 tasi ularda bo'lsa, 8 ta tuzing bormi senda, dedi. Нет, brat, menda 8 ta tuz emas, menda Royal Flash bor. Pokerdagi Royal Flash mashg'ul bilan любой odamni yutsa bo'ladi. Men bu videoni qo'ya olmasdim Instagramga, nimaga? Sekund ko'payib ketardi. Mana endi YouTube'da mana shunaqa nerealniy fokuslarni ko'raverasizlar. Aytib ketish kerak, то что bunaqa qo'l 650 mingta razdachadan bittasi tushadi, tushundingizmi? Jigar, men bilan o'ynaydigan bo'lsanglar, 650 mingta razdachadan 650 mingta tushirib beraman men, spokойно. Yana shubhalar bormi, bilmadim endi. Kim men bilan karta o'ynamoqchi? No, вот.
Iloji boricha bu joyini kesmaslikka harakat qilaman. Chunki kesilsa taxlab oldi, qo'yib oldi degan narsalar bo'lishi mumkin. Вот, нормально? Да, чётко вообще охуел. Poker bo'lib qoldi. Endi men shunga mos fokus ko'rsatdim. Bobrelloning qiziqishlari meniki bilan bir xilga o'xshayapti. Do'st bo'laylik. Do'st? Balkim ikkalamiz do'st bo'lib butun dunyoni qaqshatarmiz. Oppa. Top 10 motivation moment. Butun dunyoni pulini ushlarmiz. Nima deylar? Mana bu yerda anaqalar bor, tangalar bor. Men bu tangalar bilan ko'pincha fokus ko'rsataman. Oy, fishkalar bilan. На самом деле bu fishkalarda o'zi poker o'ynaladi. Ammo men fokus ko'rsataman bu bilan. Вот, например, tanga ko'ryapti. O'ng qo'limga tashlayman. Yo'qoladi. Paydo bo'ladi. Shunaqa melki manipulyatsiyalar bilanda. Bu $650 o'zingiz olganmisiz? Yo'q. Menga pодарок qilganlar. Kim desiz? Bывшим. Voy, $650 podarka uchun. Jalkami? Siz jalkami sizga bu? Menjami? Da. Yo'q. Kimgadir podarka qilish $650 ga nimadir? Jalka emas. No, men qilsammi? No, men Dyson qildim undan oldin. Dyson nechi pul edi? 750. $100 pribel deb o'tiribdi-da u. Yaxshi, xo'p. Men bu apparat almashtirib beradigan. Bilmadim, Bobur mendan ko'proq naborga ega. Fokusnik emas, lekin pokerga qiziqqani hisobiga mendan ko'proq kartaga kerak bo'ladigan naborlar qilgan. Aktyorman-da, brat, mazza qilib o'ynayman, aldiyman-da, tipo. Deyman, qo'limda tuz. Ikkita chetga bo'lib qo'yib, bossa kartani aralashtirib berar ekan. Через один qilib. Вот. Прикольно? Вообще zo'r. Qulay. Buni olaylik-da, men ham shunaqa qilishni bilaman qo'lda. Oo. Hop, bu apparat shunaqa qilib bersa, men apparatsiz ham qila olaman bu narsani. Вот, например, колода. Просто так ikki bo'lasiz. Вот, и kartani ikkita chetini bir-biriga teqqizsangiz, karta o'zi avtomatik ochiladi. Через один bo'lib. Oo, такой ASMR'ga o'xshab ketdi, mazza qilib И o'rnatasiz. oxiriga yana Mazza qildim. и вот shunaqa qilib, Qarang, brat, вот sizni videolaringizda mana shunaqa karta fokus qilgandan keyin mazza qilasiz va undan oldin Evel film bilan video qilganda ham o'tda ham Evel film videoni ko'rsangiz mazza qilasiz, chunki connectsizlar bor. Qiyin gap etdim, ha? lekin yaxshi gap aytdingiz. Qiyin bo'ldi siz uchun, lekin yaxshi gap bo'ldi. Bu degani, Evel film bilan full videoni ko'rsangiz bo'ladi degani. Tepaga chiqaramiz hamdiki. Hop, Full videoga. Bitta tepaga. Pam. Oh, блин. Yep, paginali. YouTube bilan qo'shib hisoblaganda 6 yil o'tgan bo'lsa, hozir chiqayotgan blogerlar prям bomboviy chiqyapti-da, bir xillari. Вот, например, mana YouTube ishlayapsizlar, kачество bilan ishlayapsizlar-da. So'ng yangi chiqqan blogersizlar. Omonxon mana YouTube'ga qanaqa yorib prям bu narsa yaxshi rivojlanayotgan. Endi ana bitta hozir chiqayotgan cringe blogerlarni ular hisobga olinmaydi, chunki ular bloger emas. No, respect. O'tgan kontentinglarga shunchalik pul tikib, boshqa qilib. Вообще, Chapki. Bizda ham kerakli joyda, kerakli vaqtda boshladim, bilasizmi? Tipo chunki undan oldin kamera. Undan oldin, короче, streamer bo'lganman, Counter Strike qilganman, и так далее. И men shu sohada yurganman, tipo syomka, tushundingizmi? Tam kompyuter klublar uchun YouTube ochib yurganman. Короче, tajriba oshirib keyin boshlaganman. Da. Shu ham plus bo'libdi-da. Da. Kerakli krugda bo'lib qoldim, chunki Omonxon bilan, Zafar bilan Ahror mafiyasida tanishdim. Tushundingizmi? Ish kuni siz bilan ham tanishdim, esingizda bo'lsa. Вот. И men shu tanishgan krug bilan hozirgacha anaqa ishlayapman, tushundingizmi? Ana, ishlaydigan krug bo'lsa, dalish tortib keturasiz-da. Da. 5-6 ta darmayetlarni qo'shilib qo'ysangiz, 7-chi darmayet bo'lasiz. No, krug zo'r. Misol uchun aka-ukalar bilan anchadan beri tanishman. Omonxon bilan вообще bir dinozavr bor edi u paytda. Pterodaktillar uchib yurardi tepada. O'sha paytdan beri tanishman. Omon realni juda ko'p ishlaydi. Uxlamas edi. Даже bir kunda 4 ta YouTube video olganini ko'rganman. 4-inchisiga o'zim chiqib berganman-da. И montajlarni ham o'zi qilib, prям mana shu ishlashdi. Va, вот montajni qanaqa qilishini ya просто в шоке. Qo'li bor-ku. Hali Omon bilan ham bitta video olamiz. Agar mana shu video 10 mingta like bo'ladigan bo'lsa, Omon bilan ham bir kun o'tkazib fokus ko'rsatib, xuddi shunaqa video olaman. Qanaqa ishlayapti, montajlarini qanaqa qiladi, kimlar bilan ishlayapti, hammasini ko'rishinglar mumkin shu videoda. Like bosib qo'yinglar. Надеюсь. Короче, men bitta narsa tushundim. Agar tipo o'zingiz operatoringiz emas, boshqa bolalarni chaqirsangiz, to siz
texnikaga o'zingiz 2 barobar ko'proq qarashingiz kerak, chunki boshqa bolalar ozgina bo'lishi mumkin-da. Da. И narsalarni yo'qotish mumkin. Do'stlar, men rayonimda eng yoqimli joy desa bo'ladi, chunki bu yerda hamma narsa bor. Bu yerda просто bozor и сразу shuni oldida korzinka hamma narsa. И men bu yerda Nima qilamiz bu yerda? mana shu soatimni legendarni nechidir marta mana shu soatimni bermoqchi edim, kimdir videosi hech bir challenge qilsangiz bera olaman demoqchi edim. И singan edi, и mana shuni remont qilamiz hozir. Voychi, meni videomni bersak. Emas, tushunmadingiz. Qarang. Misol uchun kartingda agar meni vaqtimni urib bersangiz deb so'rashga aytganman, urib bersangiz to'padarak qilaman deganman. Demak siz buni qo'yib kimgadir nimadir qildirasiz, hech kim sizni hali yutolmagan. Yutolmaganda. Давайте hozir nimadir qilaylik. Bir o'ynaylik, bir qo'l. Bir o'ynashni bilasizmi? Yo'q, bura bilmayman. Nima o'ynashni bilasiz? Futbol. Ay, O'zim eng kuchli anaqamni boshladim-da. koptoni oyog'imda usholmayman, to'g'risi. Kuchsiz qilmayman hech narsani. Ну, короче, West Maxim Gorkini aylanib chiqdik. West Maxim Gorkin bo'ldi-yu, normal. Maxim Gork. Короче, West Maxim Gorkini aylanib chiqdik. Boburni soatini tuzatadigan usta topolmadik. Ana endi bersangiz, men fokus qilib tuzatib beraman. Hazillashdim. Voy, bilay, Neujeli mana shu variant bormi deb o'yladim. No, okey. Da qilsa bo'ladi-da. Esingizda men bitta sochimni oldiraman 25 ming so'mga. Прикинь, men bola esa 400 mingga oldiradi ekan. Ну, конечно, да. Etsa bo'ladimi buni? Или это private? Yo'q, mayli, to'g'risi. Mayli. Hammasi yaxshi. Li baribir, ustozlik, siz zo'rsiz. 400 mingga, brat. Bir oy benzin qo'yaman. Bir oy benzin как 400 ming? O'zi полный bak o'zi 400 ming bo'lsa, u bilan gidib shu 450-500 kilometr Aytmayman, yurasiz. mashinam yo'q. Yaxshi. Nimaga? Honda. Pushti mashinachi. U kimniki edi? Voy, valla, sizni videongizni aytib berishim kerak. Xusim. Kim so'rayotgan bo'lsa, pushti mashinani, Hondani zavodga olgandim. Tipa zavod tashlagandim. Olmoqchi edim, tipa oyma-oy to'lab. И потом bir oy haydab, bir oy o'zida просто haydab, moya almashtirib так далее 400 где-то dollar ketdi. И еще undan tashqari pul to'lashim kerak, tushunasizmi? И qimmat, короче, qimmatga tushdi. И men o'yladim, lutchi men bor pulimni kontentga tiqib, keyin 1 yildan keyin olaman. Поэтому 22 yoshga qarab, пожалуйста, боженька, реально, xudo bersa, mana shu tug'ilgan kunimga olaman mana shu mashinani. Tipa. Nima mashina mana intriga qilaylik? Ne, shu именно shuni olaman. Именно shuni. Именно shuni, da. Nimasi bor uni? Nimasi zo'r? Brat, V6 3,5 litr. Gazni bossangiz butun весь rayon eshitadi. Baburella keldi deb eshitadi. Ha, yaxshi. Boburni miyasi ishladi. Endi qaysidir targoviy sentrga borib ovqatlanamiz. Endi o'sha yerda ham fokus ko'rsataman-da. Aytmay turinglar Boburga. Akani miyalari ishlabdi. Morojni? Mana bunaqa zapis qilgan uyda, tipa. Flashga tiqib keyin. Anaqa tekst. Мороженое. Блять, boshidan. Morojni, blять, yana bosh. Morojni. Dada, men jinsiy aloqa qildim. Молодец, balam. Yep, pagnali. Короче, kech bo'lganiga targoviyga borishga erinib, eng yaqin tamaddaxonaga kirdik. Ko'p gapirmayman, chunki qornim och. Wow, o'ta shirinlik bu nimadir? Ovqatdan keyin shirinlik ketadimi? Обычно yeyman, lekin siz bilan bosamiz. Mana обычно yeyman, no, za kompaniyada. Mana qarang, freyni ko'rasizmi? Agar Frey bilan qilgan fokusimni, sigaretini bilmoqchi bo'lsanglar, подпись tashlab qo'yinglar. Marketologmi bu bola, cho'za? Движениyalar. Eshitdingmi nima degani? Alavali suv bo'lalim bir ketdi. Deganman birinchi marta eshitdim. Ana dod. Nima deyapsan dovmani? Bu tilimni oldini rasmiga qilib olaman. Hop, nima desam, alavali suv bo'lalim 3-2-1 ketdi. To'sam, omonxon videosini boshlashdan oldin alavali suv bo'lalim 3-2-1 ketdi deb aytadi. Keyin gapini boshlaydi. Har doim, misoljon. Men bormi deb keyin boshlayman, u alavali suv bo'lalim 3-2-1 ketdi. Alavali suv bo'lalim 3-2-1 ketdi. Mana shunaqada, yo'q, til shunchalik tez ishlaydi. Ana menda bitta savol bor, deyarli. Nimaga Gambitda hech qachon qiz yo'q? Или просто ko'rsatmaysiz? To'g'risini aytaman, qizim bo'lgan. 4 yil gaplashganman. Отношенияda 4 yil gaplashganman. И u aytgan menga просто tan olganda. Короче, mana siz bilan parallelni gaplashadigan yigitim bor. U hozir menga so'z jo'natdi. Короче, bo'pti degan menga. Zo'rmi? O'zi ko'p ehtimol bilan bola xiyonat qiladi. To'g'rimi? Katta ehtimol bilan. Ну, hozirgi paytda, не знаю, qizlarda shu narsa ko'payib ketib qolgan. Top 10 disrespect moments. И вот hozir mana
qizlar ko'p, juda ko'p qizlar videoyimga chiqaraman. Unaqa отношения yo'q, просто gaplashish, qo'l-ahvol so'rash, faqatdir bormoqchi bo'lsa birga borish, ovqatlanish. Unaqa отношения umuman yo'q. И planda yo'q. Endi bilmadim, balkim bittasini ko'rib, yaxshi ko'rib qolib, keyin fikrimdan qaytib qolmasam agar, no hozir plan yo'q. Bitta qizni ko'z ostimga qo'yib, shuni o'rashim kerak yoki unga добиться qilishim kerak degan narsa yo'q. Sizda bormi? Ha, ko'rmayaptim. Главныйga qo'yib qo'yganman men faqat. Ну вот ты такой shirin rasm. Mishi. Bilaman, shunaqa narsa qilolmayman bor. Mana pick me. Pick me boy emas siz, pussy boy. Ko'ryapsizmi? Pick me nima degani o'zi? Типа такой TikTok boy bo'ladi, tипа trendlarni qarab yuradigan, o'ziga e'tibor talab qiladigan. Nima qilasiz o'zi? Tushunmayman. Fokusmi bu endi? Nima bo'lishi kerak endi? Boshda kuting bo'ldi. Havo necha gradus issiq hozir? Bu yerdan 25, наверное, konditsioner ishlayapti. Suv necha gradusda muzlaydi? 0, -1 или 0, -1. 0, -1. da. Ichiga bitta qarang. Evan, Mana hozir quygan suvingizni muzlatdi. nima qildi u? Ancha qo'l issiq bo'ladi-ku, nima bo'ldi hozir? Luka, Qo'lingizga ham yoyilib ketadi. Muzku. bo'ldi, ishondim, muzlagan. Luka, Muzlab yotibdi. bular real sovuq. Normalmi? Офигеть. Men tushunmayman. Necha yillik tajriba bo'lishi kerak mana shu o'tirgan joyda, gaplashib o'tirganda fokus ko'rsatish uchun. Endi hamma haqil, men 11 yoshimdan beri shu sohadaman. 11 yoshdan hisoblasa hozir. Где-то 14 yil. Voy billah. 14 yil. Значит, hozir 25 misiz? Ya 14 emas, 23 man. 2 yil ayrishgan, 12 yil. 12 yil xato hisoblamamda. Bizning O'zbekistonda bunaqa fokuslar juda ham kam. Bor, ular pul uchun banket, to'y, restoran, karaoke barlarga chiqib ketishgan. Ular развиваться qila olmaydi. Ya'ni bitta men Instagramda shunaqa chiqib kelganim uchun O'zbekistonda fokus desa faqat gambit tushunishadi. Ko'pchilik meni litsoyimni bilmaydi. Просто так gambit, всё. Да. Men birinchi gambit eshitganimda kibersportivniy CS:GO bo'yicha komanda esimga tushgan. Просто menga qarang, реально. Да, мы to'kamiz. Yeba. Sen yoyilib ketadi hozir. Shunda o'tirsa. Gang. Damn, axir nima deydi? Damn. Давайте mana sizga bitta fokus ko'rsaman. Az, trenirovka qiling. Da, подготовкасы bor, tushunish kerak ozgina. Many hours later. Arasmi? Qarang. Barmog'iga qarang. Внимательно. Bormoqdami? Bormoqqa. Bormoqda, aha. Ладно, unaqa emas, mana qarang. Qarang. Aha. A, двойной-mi bu? Tushundingizmi? Da. Ay billah. Bobur bu fokusi agar o'xshagan bo'lsa, like bosinglar. O'xshamagan bo'lsa, menga vashi farqi yo'q. Dislike bossanglar ham bo'ladi. Kimga bo'lsa like bosinglar. No, bu fokusdan keyin faqat ketish kerak, bo'ldi. Bu fokusingizga bitta atvet qilaman. Так. Hozirgi fokusingizga. Rasmli kartalar bor-ku. Valet, dama, korol. Любойni ayting. Король. Nima korol? Крести. Korol kresti. Pizdes qarayapti sizga qarang. Korol kresti-da. Endi qarang. Korol kresti. Palivni qaraydi. Men nima qildim-da? Ana u qizga dedim, men nima qilyapti res. Manmi? Resga. Men nima qilay? Men uni sekin qarang nima deysiz? Ana ko'rgansiz. Voy, bir yana qaradi. Ana ikkita o'rta aytadi. Ana qizga sekin qaragansiz. Manmi? Okey, korol kresti-da. Korol kresti bu tushunishinglar uchun korol chillam. Qarang, ekranga tegaman. Siz o'zgarmaydi. Qo'lingizni bering. Bunday qiling. Вот. Men tushunmadim. Это iPhone'ning yangi programmasi обновлениясimi? iOS'da? Или что? Korol kresti. Qanaqa? No, bu men bekitgan karta edi. Men oldindan biluvdim men o'sha korol aytishingizni. Hop, yana bitta qilib beringchi. Давай, go. Yana bitta. Shu joyda hozir. Hech nima qilmasdan. Cut. Давай, go. Давай. Katsiz. Давайте. Hop, bitta karta bekitaman.
Ana kulgi bo'lib ketgani uchun Boburning xayoli ozgina bo'linib ketdi. Okey, mana bekitdim. Okey. Ayting, любой. Faqat rangli sot. Давай, ayting, сразу. Okey. Dama Yuri. Dama Yuri, da? Вот. Как так? Ben ovozim bo'yicha. Yo'q. Qarang. Искусственный интеллект endi ovoz bilan ishlashni boshladi. Tushunishingiz uchun. Ishi men o'zbekchada gapirdim. Ishi o'zbekchada ish aksent bilan Yuri deyapman. Dama Yurak. No, bu просто men bekitib qo'yganman. Очевидно-da, qarang, valet dama король. И ularning to'rttadan masti bor. Ko'p mast bu mashhur mastlardan pik bilan serдечко. И ko'p aytiladigan karta bu король и dama. Dama ko'proq aytiladi. Siz aytyapsizlar, что специально qo'ydingizmi? Buni специально-da. Bir eslasangiz, mana Instagramga kirsanglar, fokus turibdi Boburello bilan. Dama. Qo'lingizda dama chiqqan. Da. Ana o'sha videoni внимательно ko'radigan bo'lsangiz, men sizga damani singdirganman. Например, qarang. Король valet dama deyapman sizga. Damaga urg'u beryapman. Siz valet dama deyapsiz. Okey deyapman. Ne qarang. Valet dama deb qo'lingizga teggan joylarim ham bor sizga, tushunyapsizmi? Fokusda har doim tayyorgarlik ko'rinadi, zritelga singdiriladi bu narsa. Brat, ana kinoni ko'rganmisiz? 50 degan. 55. Da 55. Hamma joyga 55, xona 55. Ну, fokus реально shunaqa ishlaydi. Buning uchun nimaga men bir kun deyapman? Chunki bir kun mobaynida men sizga siz bilmaysiz. Men juda ham ko'p ta'sir ko'rsatib keldim. Fikrlar berdim, miyangizga nimadirlar singdirdim. Типа telefonda gaplashyapman, Gambit просто kelib dama deyapti, прикинь. Qadim. No, okey-da, shunaqa. Bir kun tugadi. Men o'yladim bir syomka, bir ish qaynab yotgan paytga chaqirasiz deb. Da, men aybim bo'ldi. Ne, reально. Men syomka bor dedim. Bir kunni bo'shatib qo'yibdi bu odam. Men o'yladim, что ish jarayoniga chaqiradi. Men naоборот o'yladim, tushundingizmi? Men ham tushunmadim siz. Da. Endi bu yengil rubrika bo'lgani uchun shunaqa xatolar bo'ladi. Xatolar bo'ladigan bo'lsa, ko'z yumamizda, baribir like-ga shapaloq beramiz. O da. Давайте. Короче, bolalar, Boburni boya olgan joyimizga yana olib kelib qo'ydik, ofisiga, uyiga. Bolalar, kun tugadi, qisqagina, londagina. Da. Suhbat ham bir foydali bo'ldi. Ko'p action bo'lmadi, no, хотя бы fokusda mazza qildim men fokusda. Qalay bu, ana kelishib olingan yoki nimadirlar yo'qmi? Fokusmi? Da. Нет, конечно. Unaqa bo'lishi ham mumkinmi? Yo'q, qarang, ko'rganmisiz o'zi mana shunaqa fokuslarni hayotda? Нет, реально. Yo'q. Eng yoqqani menga bo'ldi. Вот uyda anaqa bilan pokerni. Da, вообще mazza qildim. Прикинь, poker shunaqa qavla bilan yutib ketsangiz, специально qilib bersangiz, voy bilin. Qancha pul ko'tarsa bo'ladi-da. No, okey, bolalar, videoni shu joygacha ko'rgan bo'lsangiz, like bosib qo'yinglar, podpiska bosib bizning oilamizga qo'shilinglar. O'shaga agar 10 mingta bo'lsa, omon bilan video chiqadi. И plus kim bilan video ko'rishni xohlaysizlar? O'sha yulduzni просто kommentga yozib qo'yinglar. Eng ko'p yozilgan odam bilan biza Bobur yozmaylar faqat. Значит, men yulduzman hozir. Da, endi sekin boshla. Ego. Lezgi. Hop. Yaxshi. Yozib qo'yinglar, shu odam bilan biza video chiqaramiz. Так что pogинали. Da. Alvalo sumbular bo'lib ketdi. Pogинали.